Olmasdan ichingiz ezilib qoladi. Tuhmat bo'ladi. Ig'vo bo'ladi. Isbotlolmaysiz, zulm ko'rasiz. Shunda mo'min odam nima qalbiga bag'ishlaydi, xotirjamlikni. Oxirat bor-u deysiz. Chunki hech kim yo'q sizni talabingizni oladigan. Kimga bormang, siz nohaq bo'lib turaverasiz. Adolat bormi devoradi odamlar? Bor adolat. Lekin adolatni faqat dunyoda bo'lishini kutayotgan odam adashadi. Alloh taolo aytayapti: "Ey Muhammad, siz hargiz Alloh zolim kimsalarni qilayotgan amalidan g'ofil deb o'ylamang." Qanday qilib bir fojir, bir fosiq yoki bir kofir peshonasini yerga qo'yib subhana robbiyal a'lo deyotgan yaxshi ko'rgan bandasini haqqini olib ketsa, Alloh taolo tashab qo'yadi deysizmi? Hayvonda haqqi qolmaydi-yu qiyomat kunida. Qanday qilib mo'minda haqqi qolsin, birodar? Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu.